navbat xorandijonlikdan kelib chiqadigan bo'lsak, men faqat hujumkor o'yin kutyapman. Masalan, Andijon himoyaviy o'yin olmaydi, o'ylayman. Favorit yo'q bu o'yinda, chunki bu vodiy derbisi. Agar bu o'yin Superligada to'g'ri kelganda ham favorit bo'lmasdi, aniq, chunki ularda umuman bu o'yinda ahamiyat boshqa narsaga qaratiladi. Vodiy jamoalari bu yerda muxlislar ham qo'ymaydi qaysi biridir bo'shashishga. Endi muxlislar borasida Andijon bu mavsum yondiryapti, lekin biz unutmasligimiz kerak, aslida mana shunday muxlislik an'analarini trendini belgilab beradigan tomon Namanganda ham bor. Bundan bir necha mavsum oldin yoki o'tgan mavsumlarga qaralsa ham Namanganda muxlislik doim kuchli bo'lgan. Namangandagi muxlislik madaniyati va Namangandagi muxlislik, futbolga muxlislik menimcha Andijondagidan umuman qolishmaydi.